Assalomu alaykum, apajon, yaxshimisiz? Darsni boshlang, apajon. Men bugun darsga sharni zo'rini olib kelganman. Hozir shishirib yorib beraman hozir. Qo'lchalaringizni bunday emas, mana bunday qiling. Ya, apajon, qo'lcha deysizmi, apajon? Ya. A, o'zi kap-katta bo'ldi. Bu qo'l bu o'zi, ya. Bunaqasiga siqa olmaysiz, bunaqa siqing. A, bo'ldi, bo'ldi, apajon, bunaqasiga siqolmayman, a. Bunday siqish kerak. Ha, bo'ldi, apajon, tamom. Siz qanday desangiz, shunaqasiga siqib tashlayman hozir, apajon, tamom. Uchini ishlating. Qayerda ishlatdingiz, apajon? Uchini ishlating. Ishlataveraymi aniq? Hozir 7gacha sanayman, sharingizni yormasangiz uylanasiz. Bugun menga uylanasiz. Ye, bila, ye, to, apajon, to'xtang, hazillashmang, apajon, to'xtang, hazillashmang. Yoraman, yoraman, apa, hozir yoraman. Hozir yoraman, apa, to'xtang, hazillashmang, apa. Oq ko'ylagimni olib chiqing. Apa, to'xtang, ye, bunday shoshmang, ye. Siz ataylab tayyorgarlik ko'rib qo'yganmiz. Bugungi, apajon, to'xtang, ye. San ham to'xtang, san ham olib chiqib chiqaverasan. Eng chiroyli ro'molimni olib chiqing. Bo'ldi, bugun erli bo'laman. Bo'ldi. Ya, apa, bekorlarni aytsiz, apajon, men bir darsga kelgan odamman, apajon, siz unday qilib tashlamang odamlarni, siz qayerda ro'mol olib chiqdingizsa ketaveramiz, bu ham, shu boya bekor aytdimmi deyman-da, shu qo'lcha emas, bu qo'l bugun ancha kattardik, bekor aytdim-da. Apajon, to'xtang, ye. Haliyam turibsizmi? Ha, turibman, nima qilay? Shiring. Ha, bo'l, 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 bo'l. Bo'ldi, yora olmaymiz. Domlani chaqirdingizlarmi? Voy bila. Chimildiq sherda emasmi ishqilib? God.